Mana gazobloklarimiz Farg'ona 5 bola. Qoraqalpoqda yangi ochilgan penoblok, gazoblok ishlab chiqazadigan mini zavod haqida bilarmidinglar? Bilmasanglar, bugun sizlar bilan shuni ko'rib chiqamiz. Bu joyda kuniga avtomat liniya orqali mingtadan oshiqroq g'isht ishlab chiqariladi. Bu degani xohlagan qurilishinglarga istalgancha katta объем da g'isht yetkazib berish imkoniyatiga egaligini bildiradi. Penoblok ko'zini to'rt xili bor ekan. 20 lik, bunisi 10 lik. Bunisi латой li, kolonnali. Haqiqiy Chinoz qumi va 550 markali sementdan foydalanib quyilgan bu gazobloklarni sifatidan umuman xavotir olmasanglar bo'ladi. Qo'shimchasiga клей larimiz ham bor. Кафельный клей i boshqa joydan qidirib yurmaysizlar. Bu joyimizni aniq lokatsiyasi Parkentdan Qoraqalpoqga kelaverishdagi yo'l yuzida joylashgan ko'k yozuvdan ozroq o'tganda bizani darvozamizdan xuddi shu g'isht zavodimizga kirib kelsanglar bo'ladi. Yokida shu telefon raqamlari orqali bizaga murojaat qilishinglar mumkin. Saturn Parkentga obuna bo'linglar, yaqinlar bizaga ham 5000 ta bo'lish nasib qilsin.